Hozir sizga bir she'r o'qib bermoqchiman. Qachondir bu she'r mening hayotim o'zgarishiga, dunyoqarashim, fikrlarim o'zgarishiga juda katta turtki bo'lgan. O'ylaymanki, balkim mana shu she'rni hozir tinglab siz ham qandaydir anglashlar olarsiz. She'r nomi "Umr mazmuni" deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim kecha. Iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi. Men esa yerga, go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir, Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, yo'q, ayblaring qo'ya tur. Ayondir shunday. Axir Robbing uchun shuyam bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni.